Barchangizga assalomu alaykum. Samsung navbatdagi avtonomlik monstri hamyonbop Galaxy M12 smartfonni allaqachon ishlab chiqara boshlagani haqida ma'lumot bergan edik. Bungacha esa kvadrokamerali ushbu qurilma Geekbench sinovida ham ko'rinish bergan. Kompaniya ushbu modelni namoyish qildi. Aniqrog'i, buning uchun maxsus tadbir uyushtirmasdan qurilmaning barcha xususiyatlarini Vyetnamdagi saytiga chiqardi. Bugungi videoda ushbu smartfonning texnik xususiyatlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Samsung Galaxy M12 smartfonning asosiy afzalligi 15 wattlik tezkor quvvatlana oluvchi akkumulyatordir. Uning tok sig'imi 6000 mAh ni tashkil etadi. To'la tasavvur qilish uchun solishtirib o'tsak, bu ikkita iPhone 12 Pro batareyasining tok sig'imini solishtirganda ham ortiqcha ko'rsatkich. Ishlab chiqaruvchining ta'kidlashicha, qurilmaning avtonomligi telefonda so'zlashuv 4G LTE rejimida naq 58 soatga boradi. Ushbu smartfon akkumulyatori 4G LTE yoki Wi-Fi orqali uzluksiz 24 soat internet kezishga yetadi. Unda to'xtamasdan 23 soat video ko'rish yoki 110 soat musiqa tinglash mumkin. Gadjetning bosh kamerasi 4 talik 48 megapikselli asosiy modul, 5 megapikselli o'ta keng burchakli 123 darajali sensor, shuningdek portretlar va makrosyomka uchun har biri 2 megapiksel bo'lgan ikkita datchik. Bu smartfon kamerasi soniyasiga 30 kadrlik chastotada Full HD Plus formatida video yozib olishga qodir. Galaxy M12 diagonaliga 6.5 dyumlik displey bilan ta'minlangan. Uning tasvir uzatishi HD Plus formatida, ya'ni 1600 ga 720 piksellik. Ekranning tomsimon kemtikida selfie uchun 8 megapiksellik old kamera sensori joylashgan. Samsung bu qurilmasida barmoq izi skanerini korpusining o'ng qirrasiga joylashtirgan. Smartfon korpusining o'lchami tomonlari 164 ga 75.9, qalinligi 9.7 mm ga, vazni esa 221 grammga teng. Korpusda zamonaviy USB Type-C porti hamda an'anaviy 3.5 mm lik quloqchin tirqish ham mavjud. Unda bir vaqtning o'zida ikkita SIM karta bilan birga 1 terabaytgacha hajmli microSD karta uchun ham slot bor. Galaxy M12 maksimal touch chastotasi 2 Gz bo'lgan 8 yadroli exynos 850 protsessor bazasida tayyorlangan. Uning tezkor xotirasi 3, 4 va 6 GB. Doimiy xotirasi esa 32, 64 hamda 128 GB variantlarda ishlab chiqariladi. Smartfon qadoqdanoq Android 11 operatsion tizimi ustiga qo'yilgan One UI 3 grafik qobig'i bilan taqdim etilmoqda. Unda simsiz interfeyslardan 4G LTE, Wi-Fi 802, Bluetooth 5, GPS hamda gallanuslar mavjud. Galaxy M12 modelini 3 xil rangdagi, orqa tomoni sal notekis korpusda taklif etishadi. Uning hozirgacha ma'lum bo'lmagan jihatlari esa narxi hamda bozorga qachon chiqishidir. Albatta bu ma'lumotlarni ham topsak sizlarga yetkazamiz. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.